ikkinchi masala a varianti odamlarda dominant a va b genlari bitta atosomaxromosoma joylashgan bo'lib ikki xil kasallikni yuzaga chiqazadi ayol ikkala kasallik bilan kasallangan bo'lib unda bu genlardan biri onadan ikkinchisi otadan o'tgan erkak ikki belgi bo'yicha sog'lom agar nazariy jihatdan kratino 3% foizni tashkil etsa shu oilada ikki belgi bo'yicha sog'lom farzandlarning tug'ilish ehtimolini aniqlang deb shart qo'yibdi bizga ma'lumki odamlarda dominant a va B bg ikki xil kasallikni ifodalaydi ular birikkan holda siylangan erkak ikki belgi bo'yicha sog'lom ayol ikkala belgi bo'yicha kasal lekin kasallikni biri otadan ikkinchisi onadan o'tgan krasingu 3% shuning uchun ayolning gena to'plamini to'qson yetti foizi quyidagicha erkakdan bitta gameta hosil bo'ladi ayoldan to'rtta ularni uchrash ehtimoli qirq sakkizu beshga bir yarimini beradi shunga ko'ra yuz foiz avlodda to'rtta gee to'plab shundan biru besh foizini ikki belgi bo'yicha sog'lomlar tashkil etadi demak a variantning javobi s ekan endi b variantga o'tamiz ayol ikkala kasallik bilan kasallangan bo'lib unda bu genlar faqat onasidan o'tgan erkak ikki belgi bo'yicha sog'lom agar nazariy jihatdan kraino uch foizni tashkil etsa bu oilada b geni bo'yicha kasal farzandlarning tug'ilish ehtimolini aniqlang deb shart qo'yibdi de. demak bizda erkak ikki belgi bo'yicha sog'lom ayol ikkala belgi bo'yicha kasal lekin age ham b dominant gen ham faqat onasidan o'tgan shunga ko'ra uni asosiy geno to'plami to'qson yetti yordamchi geo to'plam uch erkakdan bitta gamet hosil bo'ladi ayoldan to'rtta ular qirq sakkizu beshga bir yarimni beradi shunga ko'ra yuz foizli to'rttagina to'plamdan biru besh plyus qirq sakkizu beshd b be gen bo'yicha kasal bo'ladi yig'inda ellik foizni beradi demak b be variantning javobi b ekan